I've been here about 40 years. Men 40 yildan beri Eron qolinlari savdosi bilan shug'ullanganman. Bu davrda 4 marotaba jazo choralarini boshdan kechirdik. Bu gal bu choralar yana kuchga kirishi haqida eshitganimda o'zimni juda yomon his qildim. Bu kabi go'zal san'at siyosatdan tashqarida bo'lishi kerak. For my business Bu choralar qancha davom etishini bilmaganimiz uchun amborda qancha gilamim borligini chamalab chiqdim. Jazo choralari boshlanishidan oldin yana ko'proq qolinlar olib keldim. We sell a lot of our rugs now online. Biz hozirda internet sahifalari orqali ko'plab qolinlar sotamiz. Websites now are Afsuski, ba'zi veb-saytlar Eron qolinlariga qo'yilgan taqiq tufayli bizning mahsulotni sahifalardan olib tashlamoqdalar. It's because it is made in Iran. This is a Persian. Buna bu Eron bijor bundan deyarli 150 yil avval to'qilgan. Bu yerga keltirilganiga 100 yil bo'lgan. I think the reason of these rugs being woven for past 25 asrdan beri to'qilib kelgan qolinlarning siyosat yoki moliyaga aloqasi yo'q. Bu san'atga muhabbatdir.